Do'stlar, qo'limiz bir Abduvali akamizni o'g'li Abduvohidjonga rizqini butun qilib, umrini uzoq qilib, xonadoniga bir Oliy o'g'illardan ato etsin. Barchamiz shu maydonda toy tuya avtomobilni katta ko'klar to'ylar qilib bersin. Barchamiz ishtirok qilib, Allohu akbar, duolarga bo'lsin. Ana 1 gilam 100 chopilayotgan, 1 gilam 100. Ko'pkarimizning 26-marrasi, qo'shimchalarni 30-marra. Bunday qilammi? To'rtta qo'shimcha marra bo'ldi, omon bo'lsinlar. Ming rahmat Oldoy eliga. Yana qaytarib dumaloq bos. Mana 1 gilam 100. 1 gilam 100 000 so'm salomat oling, keyin bo'ling, bo'ling, ko'tarildi, qaramang, keyin bo'ling. Ana keldi. Boya Nurali polvonlar emasmi? Ana qarama. Hayda, hayda. Ana qarama akam, ot o'zi qo'liga kelar. Qarama akam, akam bu, qarama akam. Omon bo'lsin. Ana Xirmon ko'taradi. Ana G'ulom aka Jonzoqdan 1 gilam solib kelgan. Hoshim doktordan 100 000 so'm solib kelgan. Ayniqsa polvonlar o'zi keldi. Endi Ertuğrul'dan 100 000 so'm solib kelgan. Eshik bildirsangiz 100 dollar berasiz. Aqashdan 100 000 so'm solib kelgan. Yozda hech kim so'rab. Arqul tog'lardan Osmon 1 gilam solib kelgan. Abduro'm xudolardan 200 000 so'm solib kelgan. Sho'lbek Qosab bobomizdan bir palos solib kelgan. Nurali tam aytib beradi. Hozir Oy Mirzayevdan 100 000 so'm solib kelgan. 2 Omon bo'lsinlar, millionlar solib qo'yganlar. deydi. Egar bor. Ana mahkam, mahkam, mahkam! Allohni bersin. Ana ortingda Sardor polvon, omon bo'lsinlar. Qani, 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 mahkam, mahkam. Suyanib kelishni qarang, bir jilovni ana otni резко to'xtatib burib ketganda burilib ketar edi ko'rsiz. Ana otga qarab kelyapti, jilovni ushlab kelyapti deb. Joni, qani mahkam, qani mahkam, mahkam. Olib qo'y. Ya berdi da. Olib qo'ydi ya. O'z bilan zo'r topishdi. Qani, qani, qani. Or, Oqma aka o'tib ketdimi? Komissiyasi bor, qani Davlatjon do'stimizdan komissiyasi bor, 50 kishi bo'lsak. Omon bo'lsin. Gavhar bu. Tor, tor. Tortishar, Baxmal polvonlar qarshi chopadi, omon bo'lsin. Ana, qani yigitlar. 1 gilam 100. Ana, aka, o'zigidan qizig'i mana shu. Hop! Zo'r bo'ldi. Ana, qani, qani, qani. Omon bo'lsin. Omon bo'lsin. Ular Odiyda. bechora buni qora ola otning beli og'rib Bizlar ketdi. qani qo'shilganmiz, uni 200 000 so'm solib keldi. Qani, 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 tort. Ana Ali Akbardan, aka, qani mahkam. Qani mahkam, mahkam, mahkam. Qani, qani. Bo'ldi, chopqonlar. Qiziq, mana shunday qiziq chopsalaring muxlislarga boy bo'lasizlar, polvonlar. Ordingdagan. Bari tortib olganman deydi. Ha? Ichib o'ynayapti. Nima tashlasa bo'lmaydi. Nima tashlamaydi. Bersin. Yor polvon, omon bo'lsin. Yor polvon. 1 gilam 100 000 so'mga Diyor polvon, yana 1 gilam 100 000 so'm deb tashlaysiz. 33-marra. 33-marra. Ana keldi birgina 100 ming so'm, qani halol bo'laysan, poklaysan Saidmurod. Omon bo'lsin. Samarqand Bulung'ur kichik Gulzor yurtimizni mashhur polvoni Saidmurod polvon birgina 100 ming so'm beradi. 500, avtomobil yarim million. Rustam ukalardan ham yana 50, 550, avtomobil 550. Qaydan ekan? Ochilboy jiyzalardan ham 50. Oqshinikimi? 600. Avtomobil. Maqsud jiyandan 100. Ana shu elimizga suv bilan ta'minlangan Xurshid akamiz. Apar ildirib bermaymiz. Pana 100, 700. Ha? Bizga ozroq qoldi. Ana bir avtomobil 700. Jamshid ukasidan 50, 750. Ergash ukalardan 100, 850. Ana Sherzod aka Yesirgavdan 100, 950 avtomobil 950. Murod ustadan 100, 1 million 50. Javohir jiyandan yana 50, 1 million 100. Ko'tarilib ketdilar. Turg'un akasidan yana 100, 1 million 150. Muxtor Azizovdan yana 100, 1 million 250. Xurshid choyxonachidan 100, qani keldi, qo'y ber jilovda. Qo'y ber jilovda, qani man kim bor? Qani man kim bor? Kim chiroyli kelyapsan, polvon, qani man kim? Odil akasidan ham 100, 1 million 350. Tohir akasidan 300. 2 million so'm oformleniga berdi. Jasur polvon omon bo'lsin. Omon bo'lsin Sirdaryo Sardoba. Rahmon Muzbuloq Murod polvonning og'alarining Ko'k Sulton namozlari bilan bir avtomobil 2 million so'mga Jasur polvon bitta bersanglar bormi? Ajab polvon, Mirzo polvon, ukalar Adash polvon omon bo'lsin Murod polvonning Ko'k Sulton namoziga nasib qildi. Ana 36-marta bir gilam 100 ming so'm deb tashlaysiz. Emas, 500 ming so'mga Rahmon Qirqishloq, Ig'bor polvonlarimizdan Hasan polvon yarim million so'mga, voy o'zi so'mga. Ana yarim million so'mga Hasan polvon omon bo'lsin. Ana solimlarning o'rtasidan 80 ta solim bor. Yo'q, yarim million o'zi 500 qo'y. Ana Nargilam yuz ko'tarilgan, o'ng qanoti ko'tarilgan, kim bo'ling. Ana qo'y berilgan, ana kim. Ana kim bu xola. Oxirgacha kim bu. Omon bo'lsin. Omon bo'lsin. Ana ordingdagan. Har birinchi marra 300. Hammani shunday to'yga etkazsin ilohim.